Assalomu alaykum hammaga. Yodlaringizda bo'lsa, o'tgan safar sizlarga gaz plitalarimizni baholar bilan chiqargan edik. Bugun esa бюджетный variantdagi zo'r kir mashinalarimizni zo'r takliflar bilan, baholari bilan birgalikda aytib o'taman. Ketdik esa. Birinchi kir mashinamiz Go'rincha firmasidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. 7 kilogramlik kir mashinamiz kichkina oilalarga, o'rtacha oilalarga ham bemalol to'g'ri keladi. Bahosiga keladigan bo'lsak, 4,5 million so'm qo'yilgan. To'g'ri bahosidan boshlayman. Aynan shu bahosini ustidan foiz minmasdan 3 oya foizsiz bo'lib to'lash asosida bo'ladi. Buning taklif yana neda bor? Faqatgina Markaz Xorazmda bor. Agar yo'q 12 oy olaman desangizlar, oyina 440 ming so'mdan tushadi. Menimcha bu ko'p summa emas. 440 ming so'm oyma-oy to'lab tashlayverasizlar 12 oy davomida. Funksiyalarına keladigan bo'lsak, bu yerda 14 dona funksiyasi bor. Ko'pincha odamlar bilsangizlar хлопок funksiyasini ishlatadi, lekin bu xato bo'ladi. Iloji boricha kirlaringizni turini, materialına qarab turib ham rejimini o'zgartirib ishlatganlaringiz ma'qul. Misol uchun bu yerda sport kiyimlar uchun отдельный, детский kiyimlar uchun отдельный, kundalik kiyimlar uchun, xohlasangizlar шерсть materialdagi har xil kiyimlar uchun ham kiyimlaringizga mos keladigan rejimni tanlab qo'yib ishlatsangizlar bo'ladi. Bundan tashqari displeyinda hamma o'zini ko'rsatib turadi. Bu yerda отжим ini boshqarsangizlar bo'ladi, ya'ni siqishi, kirlaringizni yuvib bo'lgandan keyin siqish darajasi, graduslarni boshqarsangizlar bo'ladi. Keyin ahamiyat beradigan yerlari ichi bo'ladi. Barabanni ko'rib o'tsangizlar, ichlari нержавейка bo'ladi. Kir mashinani ichi iloji boricha нержавейка bo'lgani yaxshi. Agar нержавейка bo'ladigan bo'lsa, sizlarga ko'p yillar xizmat qiladi, zanglamaydi, chirimaydi. Bemalol barabani 10-15 yillab sizlarga xizmat qilib beradi. Keyin ko'rsak kir mashinamiz Immer brenddan ishlab chiqarilgan bo'ladi. 8 kilogramlisi. Buni bahosi bundan ham arzon qo'yibmiz. Funksiyalarni ko'rsatib o'taman. Bunda ham 14 dona funksiyasi bor. Displeyinda temperaturasi, скорость larni, отжим larni boshqarsangizlar bo'ladi. Bu yerda ham 20 gradusda yo'qdan быстрый rejimi 15 minutda kirlaringizni tez yuvib beradigan rejim bo'ladi. Ko'p vaqtlaringiz ketmaydi. Bunda ham shu materialingizga qarab turib har xil funksiyalari bor. Materialga mos keladigan funksiyani tanlab ishlatganlaringiz ma'qul. Bundan tashqari motorina 10 yil garantiya beriladi. Servis tomonidan esa kir mashinamizni o'zini 3 yil garantiyasi bor. Ya'ni 3 yilning ichida buziladigan bo'lsa, servis garantiya berib qo'ydi sizlar. 3 yilda nov muammolari bo'lsa tuzatib beradi. Baholarına keladigan bo'lsak, 4 million so'm qo'yilgan. Bunning baho menimcha ko'p yerda yo'q deb o'ylayman. Xuddi shu bahosini 3 oya hech qanday ustidan foiz minmagan holatda bo'lib to'lashi asosida bo'ladi. 12 oy oladigan bo'lsangizlar esa oyina 420 ming so'mdan tushadi. Artelni bilasizlar, hozirgi kunda sifat texnikalarni chiqarib turibdi va уже ko'pchilik xalqimizni ko'nglidan joy olib bo'lgan kompaniya. Shuning uchun Arteldan 7 kg kir mashinamizni ko'rsatib o'tjakman. Funksiyalarini ahamiyat beringlar. 11 dona funksiyasi bor. Быстрый 20 dan ham funksiyasi bor. Buni odiydan bo'lsangizlar, 20 minutda tez kirlaringizni yuvib beradi. Bundan tashqari bu yerda детский kiyimlar yordam funksiyalari bor, sintetika kiyimlar uchun отдельный, xohlasangizlar har xil materiallar aralashgan kiyimni yuvib berish uchun ham смешанный funksiyasi bor. Keyin bu yerda knopkali variant bo'ladi. Отжим larni boshqarsangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar отжим etmaydi, ya'ni yuvib bo'lgandan keyin kirlaringizni siqmaydigan rejimine qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bemalol graduslardan boshqarsangizlar bo'ladi. Xullas, zo'r kir mashinalarimizdan birisi. Motorini o'zine 10 yil garantiyasi berilgan, servis tomonidan esa 3 yil garantiyasi bor. O'zi umuman barcha texnikalarimizda servis tomonlama 3 yil garantiya beriladi. Bahosina keladigan bo'lsak, 4 million 100 ming so'm. Xuddi shu bahosini aytganimdek 3 oya hech qanday ustidan foiz minmagan holatda bo'lib to'lash asosida bo'ladi. Agar 12 oy oladigan bo'lsangizlar, oyina 465 ming so'mdan tushadi. Keyingi kir mashinamiz Centage brendidan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bu kir mashinamizni boshqa kir mashinalarga qaraganda ajralib turadigan eng zo'r tarafi motorinda. Motori BLDC inverter. Hamma kir mashinalardan buning motor bo'la olmaydi. Faqatgina LG kir mashinalarida buning motor qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek 10 kilogramli bo'ladi. Bemalol ko'p kirlarni bir deganda yuvsangizlar bo'ladi. Funksiyalariga keladigan bo'lsak, 14 dona funksiyasi bor. Bemalol displey orqali boshqarsangizlar bo'ladi. Bu yerda hamma funksiyalarni ko'rsatib turadi. Скорость ini, temperaturasini, siqishlarini bemalol shu yerda boshqarsangizlar bo'ladi. Kompaniyani o'zi motorina 10 yil garantiya bergan. Undan tashqari servis tomonlama 3 yil garantiyasi bor. Barabanni ahamiyat beringlar. Ichi ko'rsanmaydi, тонировка xili bo'ladi. Barabanlari полностью нержавейка, yana aytib o'tganimdek, ichini ahamiyat beringlar. Agar нержавейка bo'ladigan bo'lsa, sizlarga ko'p yillar xizmat qiladi. Kir mashinamizni bahosi esa 4 million 800 ming so'm. Bundan shuning 3 oya o'zini pulini hech qanday ustidan foiz minmay holatda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Yo'q, mana undan ham arzonroq kir mashin kerak deydigan mijozlarimiz uchun Zifler brendidan 8 kilogramm kir mashinani ko'rsatib o'tjakman. Ko'rib turganingizdek, hajmi ham kichkina emas. E'tibor beringlar, 8 kilogramm. Bahosi шоколад bahoda 3,5 million so'm. Arzonlikka yetmaganning xuddi shu bahosini 3 oya ustidan foiz minmagan holatda bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. Motorina 10 yil garantiyasi bor. Servis tomonlama kir mashinani o'zini 3 yil garantiyasi bor. Funksiyalari 10 dona funksiyasi bor. Undan tashqari 11 etib очистка baraban qo'yilgan. E'tibor beringlar, har bir kir yuvganlaringizda iloji boricha очистка baraban rejimini qo'yib turib, o'zini bir ishlatib olinglar. Barabanni tozalab. Tozalaydi va kir mashinalaringizni ko'p yillar sizga xizmat qilishına yordam beradi. Displeyinde bunda endi sensorli bo'ladi. Sensorli orqali temperaturasini, ajrimlarini, qo'shimcha funksiyalarini boshqarsangiz da bo'ladi. Yilina 195 kW tok sarflaydi. Bundan tashqari motori tejamkor motor bo'ladi, ya'ni tok tejatib ishlatadi. 3A+ kategoriyada ishlaydi. Agar 3A+ kategoriya bo'ladigan bo'lsa, eng tejab ishlaydigan variant degani. Menimcha, bu bahoga bunday sifatdagi kir mashinani ko'p yerdan topolmaysizlar. Bugungi videomizda sizlarga бюджетный variantda kir mashinalarimizni ko'rsatib o'tdik. Yana nechta texnikalar sizlarga qiziq? Kommentariyada fikrlaringizni yozib ketsangizlar, iloji boricha keyingi safar shu texnikalarimizni to'liqroq baholari bilan birgalikda chiqarishga harakat qilamiz. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, bir dona like bosib, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan ham zo'r yangiliklarni ulashib boramiz.